Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga zaytun moyining foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Zaytun moyi tarkibida E vitamini borligi va antikislotalli xususiyatiga egaligi uchun terini qarish jarayonini sekinlashtiradi. Shuning uchun bolalarga va katta yoshdagi odamlarga tavsiya etiladi. Zaytun yog'i inson organizmiga 100% singadi. Qo'llanilishi: kattalarga 1 osh qoshiq, bolalarga 1 choy qoshiqdan 2-3 mahal taomlanishdan 30 daqiqa avval beriladi. Demak, 1 yoshartirish xususiyatiga ega. 2 ajinlarni kamaytiradi. 3 teridagi himoya kuchini oshiradi. 4 hujayralardagi namlikni saqlaydi. 5 oshqozon ichaklar faoliyatini yaxshilaydi. 6 jigar faoliyatini yaxshilaydi. 7 oshqozon va ichaklar yarasini tuzatadi. 8 gemoroyni davolashda yordam beradi. 9 metabolik vazifani yaxshilaydi. 10 qarish jarayonini sekinlashtiradi. 11 infarkt, insult va boshqa kasalliklardan himoyalaydi. 12 suyaklarni mustahkam o'sishini ta'minlaydi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.